G'arb olimlarining islom yurishlari to'g'risidagi shahodatlari. G'arb olimlari islom dinining yer yuziga tarqashi, bir so'z bilan aytganda, islom yurishlari haqida ham o'z fikr mulohazalarini bayon etganlar. Quyida islom bilan hech qanday aloqasi bo'lmagan, faqat ijtimoiy ilmlar bilan mashhur bo'lgan olimlar so'zlaridan namuna keltirmoqchimiz. Professor Gustav Le Bon o'zining Arab sivilizatsiyasi nomli kitobida quyidagilarni yozadi. Biz arablarning yurishlari va g'alabalari haqida bahs yuritganimizda Qur'oni Karimning tarqalishida kuch ishlatish omil bo'lmaganini o'quvchi anglab oladi. Arablar yengilgan xalqlarni o'z dinlarida erkin qo'yganlar. Ba'zi bir masihiy xalqlar islomni o'zlariga din qilib, arabchani til qilib olgan bo'lsalar, g'olib arablarning adolati islomning boshqa dinlardan ko'ra yengilroq ekanligi sababidan dur. Iqtibos tugadi. Boshqa bir joyda mazkur professor shunday yozadi. Dastlabki g'alabalardan arablarning ko'ziga parda tortilib, odatda g'oliblar mag'lublarga nisbatan qiladigan zulm, yomon muomala va dinga kuch bilan kiritish kabi ishlarni qilishlari mumkin edi. Agar ular shunday qilganlarida, xuddi sarbchilarga qarshi birlashgandek, barcha xalqlar arablarga ham qarshi birlashgan bo'lar edilar. Lekin nodir dahoga ega bo'lgan avvalgi xalifalar turli tuzum va dinlar qo'pollik bilan majbur qilinadigan narsa emasligini tushunib yetganlar. Suriya, Misr, Ispaniya va boshqa joylarda aholiga ajoyib lutf va marhamat bilan muomala qildilar. Ularning aqidalari, tuzumlari, qonunlariga tegmadilar. Ozginagina jizya solig'i solishdan nariga o'tmadilar. Doimo tinchlik hukm surdi. Haqiqatni aytganda, dunyo xalqlari arablar kabi shafqatlik, mehribon fotihlarni ko'rmagan. Ularning mehribonchiligi va ochiq ko'ngilligi ko'plab diyorlarni ochishga, ko'plab xalqlarni arablarning dini, tuzumi, tilini xursandchilik bilan qabul qilishga olib keldi. Bu narsalar hatto arablar o'zlari chiqib ketganlaridan so'ng ham yo'qolmadi. Bunga Misr yaqqol misol bo'la oladi. Misrliklar arablar olib kelgan barcha narsalarni qabul qildilar va mahkam tutib qoldilar. Arablardan oldin kelgan Fors, Rim, Yunon va boshqa fotihlardan esa hech narsa qolgan emas. Iqtibos tugadi. Mazkur professor yana boshqa bir joyda quyidagilarni yozadi. Bunday yaxshi fazilatlarni oz sonli, insofli Yevropa olimlari arablar tarixini o'rganib chiqqanlaridan so'ng e'tirof qilganlar. Iqtibos tugadi. Robertson o'zini Sharqun tarixi nomli kitobida bunday yozadi. Faqat musulmonlargina jihod bilan rahmdillikni o'zlariga jamlay olganlar. Ular o'zlari g'olib kelgan xalqlarni to'la diniy erkinlikda qoldirganlar. Iqtibos tugadi. Mishut esa o'zining Sarb yurishlari tarixi nomli kitobida quyidagilarni yozadi. Jihodga buyurgan islom boshqa din vakillariga nisbatan juda ham mehribonlik qilgan. Patriarx, rohib va ularning xizmatkorlari soliqdan ozod bo'lganlar. Xususan ibodat bilan mashg'ul bo'lganliklari uchun rohiblarni o'ldirish man etilgan. Umar ibn Xattob Quddusni fath qilganida xristianlarga hech qanday yomonlikni ravo ko'rmagan. Sarbchilar Quddusga kirganlarida esa musulmonlarni so'yganlar, yahudiylarni o'tda kuydirganlar. Iqtibos tugadi. Genri de Kosteri o'zining Islom xotiralar va yodnomalar nomli kitobida shunday deydi. Arablar dinni qabul qilib, Qur'onga iymon keltirib, qalblari iymon nuri bilan nurlanganidan so'ng yer yuzi xalqlari ro'barosiga yangi bir suratda
musulmon bo'lib chiqdilar. Bu o'zaro kelishuv va muomalalarida hurfikrlik edi. Qur'on oyatlari birin-ketin yaxshiliklarga da'vat qilib tusha boshladi. Arablar musulmon bo'lganlaridan so'ng payg'ambarning ularga bergan ta'limoti shundan iborat edi. Undan so'ng xalifalar ham uning iznidan bordilar. Bu narsa bizning Robertsonning fikriga qo'shilib, Muhammadning odamlari faqat yolg'iz ulargina yaxshi muomala bilan o'z dinlarini tarqatishini qo'shib olib borgan kishilardir deyishga undaydi. Mana shu muhabbat fathga chorladi. Buning hech aybi yo'q. Qur'on muzaffar armiya ortidan qanotini yozib bordi. Shomga kirganlaridan so'ng yashin tezligida Shimoliy Afrikaga, Qizil dengizdan tortib Atlantika okeanigacha yetib bordilar. O'z yo'llarida afsus qilarli hech narsa qoldirmadilar. Agar ba'zi bir hodisalar bo'lgan esa, ular hamma joyda ham bo'lib turadi. Islomdan bosh tortgan biror xalqni o'ldirganlari yo'q. Osiyo va Afrika qit'asida Islomning keng tarqalib mustahkam o'rnashishiga boshqa yana bir sabab bor. Bu ham bo'lsa, Konstantinopolning jabr zulmidir. Bu yerda zulm haddan oshgan, hokimlar javrining chegarasi yo'q edi. Islom kelganida barcha xalqlar jabr zulmdan, og'ir soliqlardan qochib Islomni ixtiyor qildilar. Boshqa dinlardagi kabi Islomning da'vat bilan shug'ullanadigan maxsus kishilari yo'q edi. Xristian podshohlardan biri Sharlamon o'zi bilan birga doimo ko'p sonli rohib va diniy xodimlarni olib yurar edi. Urush qilib diyorlarni bosib olganidan so'ng bu diniy xodimlar kishilarga dinni tushuntirishga harakat qilar edilar. Islomda esa bu narsaning asari ham yo'q edi. Biror kishi Islomga qilich yoki til kuchi bilan majburan kiritilmagan, balki qalblar uni shavq va zavq bilan qabul qilgan. Qur'oni Karimning o'zi kishilarning aqlini asir qilib olar edi. Iqtibos tugadi. Ko'pgina tarixchilar Sharqiy kanisa xristianlari orasida Islom tarqalishining asosiy sabablaridan biri ularning dinidagi turli safsata va tushunib bo'lmaydigan mazhabparastliklar u Islomdagi aniqlik va ravshanlik sabab bo'lgan deyishadi. Yangi Islom olami nomli kitobda quyidagilar yoziladi. Arablar o'z yurishlarida o'lja to'plashni maqsad qilib qo'ygan emas edilar. Aksincha, ular fazilatli kishilar bo'lib, ilmni va ilm o'rganishni yaxshi ko'rar edilar. Avvalgi madaniy meroslarni e'zozlardilar. G'olib va mag'lublar orasida qudachilik aloqalari mustahkamlandi. Ularning qalblari diniy birodarlik ruhi bilan to'ldi. Bu ikki taraf bir-biri bilan qo'shilib, kishilar uchun foydali bo'lgan sivilizatsiyani yaratdi. Bu barcha narsadan ustun turuvchi Islom sivilizatsiyasidir. Iqtibos tugadi. Mana shu so'zlar Islom fathlari haqida ba'zi bir tarixchi va yozuvchilarning fikrlaridir. Bu narsaga o'xshash holat hech bir xalq tarixida uchramaydi. Musulmonlar bu bilan har qancha faxrlansalar arziydi. Islom yurishlari haqida shunday fikrda bo'lgan olimlar bu dinning mehr-muruvvatini ham anglamasliklari mumkin emas.